Bismillahirrahmanirrahim. Husnixat dersimizden, çirayli yazu dersimizden ikinci dersimizni boshlaymiz. Bugungi dersimizda 4ta harfni o'rganamiz. O'tgan birinchi dersimizda 5ta shaklni o'rganuvdik. Bugun 4ta shaklni o'rganamiz. Birinchi shakl bu D harfi uchun. Mana shu shakl qabul qilingan. Bunda D harfi bitta katayni ichiga sig'ishi kerak. Ana endi yozilishi mana bu joydan boshlandi. Ana endi mana D harfini yozdiga qo'lni uzmasdan turib orqaga qaytaramiz. Ana H harfi paydo bo'ladi. Demak, H harfi degani dumaloq emas ekan. Balki D ni burchagi saqlanishi kerak degani. Ana undan keyingi harfimiz ro harfi yarim oy shaklida yoziladi. Bunda go'yoki aylana qirqib olingan. Ana undan keyingi harf xuddi shunga ko'z qo'yamiz. Ana V harfi paydo bo'ladi. V harfini yozilishi mana shundoq. Demak, bunda mana bu joydan boshlaymiz birinchi yozuvni. R ni yuqoridan boshlaymiz. Va agar e'tibor bergan bo'lsangiz, satr chizig'iga nisbatan D va H harflari satr chizig'ini yuqori tomonida yoziladi va R bilan V harflarini yarmi pastga tushishi kerak. Demak, har bir o'quvchining daftariga 2 donadan shaklni namuna sifatida yozib beraman. Ular sinfda 3 qatordan yozishadi va uyga vazifa oxirigacha yozib kelish uyga vazifa bo'ladi.